assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan kamina islom youtube tarmog'ida boshlagan yangi loyihamiz buxgalteriya onlayn darslarimiz sizlarga manzur kelayotganidan mamnunmiz va bu albatta bardavom bo'ladi buning uchun siz ham do'stlaringiz bilan ushbu video lavhalarni ulashing kanalga obuna bo'ling va sizga manzur kelsa layk bosing va ko'pchiligimiz ko'pchiligingiz fikrlaringizni o'qidik albatta bu uchun tashakkurimizni bildiramiz va sizlar aytgan mavzular haqida ham batafsil to'xtalib video darslar tayyorlashga harakat qilamiz va beramiz faqatgina hozir buxgalteriyani noldan o'rganayotganlar bo'lsa biroz tushunmay qolishlari mumkin shuning uchun biroz vaqt kutib turasiz va albatta sizlar izohlarda qoldirgan mavzular haqida ham to'xtalib video darslar olishga harakat qilamiz va ushbu video ostida demak yani instagram facebook va telegram kanalimizning linklari qoldirilgan agar sizda qandaydir savollar bo'lsa shaxsiy savollar bo'lsa demak instagram facebook tarmog'i orqali bizga ulaning va biz sizga javob berishga harakat qilamiz kanalga a'zo bo'lish tugmasini bosgan bo'lsangiz demak biz boshladik ikkinchi dars bugun sizlar bilan qisqa muddatli aktivlar haqida gaplashamiz ya'ni joriy aktivlar ingliz tilida qisqa muddatli aktivlar short term assets yoki current assets deb nomlanadi bu ikkisi umumiy tushuncha buni yodda saqlang esingizda bo'lsa o'tgan darsda biz assets, ya'ni aktivlar haqida gaplashgan edik aktivlarning birinchi turi uzoq muddatli ya'ni long term assets haqida gaplashgan edik bugun esa sizlar bilan qisqa muddatli ya'ni short term current assets haqida gaplashamiz qisqa muddatli aktivlar deb foydalanish muddati bir yildan kam bo'lib bitta ishlab chiqarish sikli ichida to'liq iste'mol qilinadigan mol mulk turlariga aytiladi demak bundan shuni xulosa qilishimiz mumkinki qo'l bilan ushlab ko'z bilan ko'ra oladigan va bir yildan kam foydalanishimiz mumkin bo'lgan har qanday mol mulk shakli qisqa muddatli ya'ni joriy aktivlar deb nomlanadi joriy aktivlarga quyidagilar kiradi pul mablag'lari va unga tenglashtirilgan ekvivalentlar olinadigan shotlar ya'ni debitorlik qarzlari kelgusi davr xarajatlari ishlab chiqarish materiallari inventarlar va qisqa muddatli investitsiyalar bularni ingliz tilida qanday o'qilishini yodlab oling ishlab chiqarish zaxiralari bu ingliz tilida de stok deb nomlanadi de. buning ta'rifi esa quyidagicha ishlab chiqarish jarayonida yoki ishlar bajarish va xizmatlar ko'rsatish paytida foydalanish uchun mo'ljallangan xomashyo asosiy materiallar butlovchi qismlar yoqilg'i qurilish materiallari inventar jihozlari va boshqa materiallarni misol qilib ko'rsatishimiz mumkin va bu ro materials deb nomlanadi de. tayyor mahsulot hamda tovarlar ham ishlab chiqarish zaxiralariga kiradi demak biz tayyor mahsulot hamda tovarlarni bir biridan ajratib olishimiz kerak tayyor mahsulot agar o'zingiz yaratib o'zingiz materiallardan foydalanib ishlab chiqargan bo'lsangiz bu mahsulot tayyor mahsulot agar siz kimdandir sotib olib ustiga ustama qo'yib ya'ni ma'lum summa qo'yib sotsangiz bu tovarga aylanib qoladi demak bir biridan farqini bilib olishimiz kerak xalqaro buxgalteriyada tayyor mahsulot finished goods tovarlar esa goods deb nomlanadi tayyor mahsulot hamda tovarlarni bir biridan farqlash uchun yana bir misol andijon viloyatida joylashgan monopol uzavto motors avtokorxonasi uchun u yerda ishlab chiqaradigan avtomobillar tayyor mahsulot bo'lsa viloyatlarda tumanlarda shaharlarda avtosalonlarda sotiladigan avtomobillar esa tovarlar hisoblanadi negaki salonlar uzavto motors ya'ni ishlab chiqarish korxonasidan sotib olib ustiga ustama qo'yib sotadi shuning uchun bu tovarlar hisoblanadi kelgusi davr xarajatlari ham joriy aktivlar tarkibiga kirib ingliz tilida prepaid expense deb nomlanadi oddiygina misolda siz yil boshida jurnal yoki gazetaga obuna bo'lasiz va buni kelishilgan summasini oldindan bittada to'lab berasiz va oy davomida jurnal yoki gazetani olib kelgusi davr xarajatlariga chiqarib borasiz albatta bu buxgalteriya nuqtai nazaridan ijara va sug'urta ham bu bilan bir xil shaklda bo'ladi debitorlik qarzlari ya'ni olinadigan sho'tlar ham joriy aktivlar tarkibiga kiradi va ingliz tilida account receivable deb nomlanadi ularga quyidagilarni misol qilib ko'rsatishimiz mumkin agar siz tovar yoki tayyor mahsulot yoki xizmatni sotsangiz va sotgan shaxsdan oladigan pulingiz demak bu debitorlik qarzlari ya'ni olinadigan shotlar deb nomlanadi avanslar ham joriy aktivlar tarkibiga kiradi deylik siz tovar yoki xizmatni sotib olmoqchi bo'lsangiz va sotuvchi shaxs sizga oldindan pul berishini so'rasa demak bu buxgalteriya tilida avans deb nomlanadi va yana kommunal xizmatlari uchun oldindan to'lab qo'ygan pulingiz ham avanslar deyiladi va avanslar ingliz tilida prepayments deb nomlanadi joriy aktivlarning so'nggi turi bu pul mablag'lari ya'ni ingliz tilida kesh deb nomlanadi demak bular ikkiga bo'linadi naqd shakldagi pul mablag'lar va naqdsiz shakldagi pul mablag'lar naqd shakldagi pul mablag'lariga bu kassa ya'ni hamyoningizdagi pul naqdsiz shakldagi pul mablag'lari esa bu bank hisob raqamingizdagi barcha valyutalardagi pul mablag'lari demak naqdsiz shakldagi pul mablag'lariga misol bo'la oladi demak biz aktivlar mavzusini tugatdik uzoq muddatli va qisqa muddatli aktivlar haqida sizda tushuncha paydo bo'ldi agar mavzuni yaxshi tushungan bo'lsangiz keling buni mustahkamlash uchun kichik bir topshiriqni birgalikda bajarib ko'ramiz rasmda uzoq muddatli va qisqa muddatli aktivlar berilgan siz bularni qaysi turga kirishini topishingiz kerak bo'ladi uzoq muddatlimi yoki qisqa muddatli ya'ni joriy aktivlargami agar siz chap tomondagilarni uzoq muddatli o'ng tomondagilarni qisqa muddatli aktivlar degan bo'lsangiz siz mutlaqo haqsiz aks holda javobingiz noto'g'ri bugungi darsimiz uchun quyidagi so'zlarni yozib yodlab oling current assets joriy aktivlar short term qisqa muddatli stock xomashyo materiallar finished goods tayyor mahsulot prepayment avance bo'nak da ko'proq topshiriqlarni bajarmoqchi bo'lsangiz video ostidagi link orqali telegram kanalimizga a'zo bo'ling va ko'proq topshiriqlarni bajarib bilimingizni mustahkamlang agar video dars sizga manzur kelgan bo'lsa like bosing videoni do'stlaringiz bilan ulashing kanalga obuna bo'ling bizni kuzatishda işte, davom eting